Jamshid Xoliqov bizning ko'rsatuvimizda ko'p bora qatnashgan va bir nechta baxtlarni olishga muvaffaq bo'lgan va ulardan kerakli ma'lumotlarni olganmiz. Xor menganda Jamshid aka. Assalomu alaykum. Jamshid aka, har doim biz borgan joyimizda albatta baliq bormi, yo'qmi deb izlanamiz, qidiramiz. Bugungi izlanishimiz ancha uzoq kechdi, sababi aynan Chirchiq suvida, daryosida aytishdiki, baliqchilarimiz shu yerda zog'ora balig'i va boshqa turdagi baliqlar ovlanyapti, boringlar degan paytimizda, borgan paytimizda suv tushib ketibdi va baliqchilardan so'rasak, ov unchalik yaxshi emas. Va manzilimizni boshqa aynan yo'nalishga olib bordik, u yerdan ham ko'rdik, lekin afsuski u yerda ham baliq ovlanmayotgan ekan va oxir-oqibat Sirdaryoga keldik. Aynan sirli joyda, bu yerda har qanday baliq bor. Qarmoqlarimizni tashlab qo'yganmiz. Chuvalchang, jo'xori, bu yerda har xil xo'raklar, granulalar. Faqat biz baliqni jalb etsak va qarmog'imizga ilinsa bo'lgani. Ortimizda qarmoq ora-chorada qo'ng'iroq chalib turibdi. Kayfiyatimizni orada xursand qilyapti, lekin hali qarmog'imizga baliq ovlangani yo'q. Ungacha esa aziz muxlislar, sizning e'tiboringizga hozir biz aynan o'sha baliq ovi darsligini o'tamiz. Chunki kuz mavsumida bilamiz, baliqlar orqaga qaytishni boshlaydi va iloji bo'lsa o'sha go'shtli mahsulotlarni iste'mol qilishga harakat qiladi. Jo'xoriga yoki mevalarga, umuman boshqa mahsulotlarga ovlanmaydi. To'g'rimi Jamshidbek? To'g'ri. Mana hozir kuzning oxiri, qish yaqinlashib kelish bilan birga harorat sovib tushib ketishi boshladi. Baliqlar ham dam olishni boshlab, ya'ni qishki mavsumga tayyorgarlik. Ayiqlarga o'xshab, ularda ham qishki mavsum bor. Endi qish mavsumida, ya'ni sovuqda ham faol bo'ladigan baliqlar bor. Misol uchun jerh deymiz, oq qayroq balig'i deymiz. Oqsila baliqlarimiz. Xullas, juda ham faol, qishin yozin faol ular. U faollikdan to'xtamaydi. Endi biz aynan bugun montaj qilib ko'rsatmoqchi bo'lgan darsligimiz bu kuzda oxiriga shu zog'ora nimalar ko'proq yeyishini hozir ish berishini, natija berishini hozir aytib o'tamiz. Juda ham yaxshi bo'lardi.
gem makul aziz muhlisler çünkü cüdem siz uçan buladı ve iştahası ham önce yakışıymaz. Bu mayda degeni, fakat mayda balık çuşadı degeni emez, yirik balıklı hem çuşadı. Elbette mayda ilmak bulup bakvat bulsa temirin katta hacimdeki balıklama olası buladı. Bu neçilik ilmakımız? Bu ilmağımız benimce 8'lik. 8'lik ilmağı. Albatta raqamni aytib o'tib ketishimiz kerak çünkü balıqçılarımız qaysi ilmoqqa bog'layapti ve nechilikka albatta bu ham asosiy o'rinlardan biri. İlmoqingiz qancha o'tkir bo'lsa albatta balıq yaxshi ilinadi. İlmoqning o'tkirligiga ham qarang çünkü balıq ovida albatta hamma narsani tayyor qilishingiz mumkin. G'altangiz ham yaxshi, dastagingiz ham baquvvat bo'lishi mumkin, lekin ilmoq agar o'tmas bo'lsa balık hamle qilgan paytda balık chiqib ketishi mumkin. Bu aynan sinchkovlik bilan qarash kerak. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Har misol uchun bugun balık ushlab ketildi. Ushlab ketganingizdan keyin ertasi kuni yana balık ushlagan keladigan bo'lsangiz, ilmoqni almashtirish kerak. O'tmas bo'lib qoladi. O't barbi uchi ko'rinmagan darajada o'tmas bo'lib qoladi. Bu ham katta rol o'ynaydi, ha. Juda ham yaxshi. Mana xuddi mana shu ko'rinishda bo'ldi montajimiz. Endi buni sababini tushuntirib beraman. Juda ham kalta, nima uchun? Kalta emas. Chunki oqar suvda daryomiz, bog'lar ko'p. Bu yerda yotsa, bu kaltaroq bo'lgani yaxshi sababi. Hozir qish mavsumini chuqurga bo'ladi. Chuqurga, chuqurroq tushgani yaxshiroq. Buni uzun qo'yganingiz bilan foydasi yo'q. Biz yırtqıç balıqlar emas, aynan şu zog'ora balıqlarını şu oxiri uyquga ketishdan oldingi ushlab olishimiz uchun mo'ljallagan montajimiz bo'ladi. Buni bir tek tomosha qiling. Assalomu alaykum. Komil aka. Kayf bilan? Yaxshi, rahmat. Qanaqasiz? Ov qanday ketyapti? To'g'risini aytsam, ov juda yaxshi. Endi havoni tubdan o'zgarish albatta har bir balasimizga ta'sir etyapti, lekin ora-chorada
ku hamma narsa boru, lekin qalmoqni botir otsangiz ovingiz ham barobarga kelmaydi. Aynan mutaxassisimiz Komil aka hozir bizga qanday qilib to'g'ri otish kerakligini, yo'l-yo'rlarini hozir sizga ko'rsatib beradi. Yaxshilab eslab qoling, bu keyingi balog'olaringizda asqotadi. Xo'sh, Komil aka, uzoq masofaga otish ikinci halkaçasına etibar veririz. İkinci halkaçasına? Da, daftarovu kalca, primer. Altakimizin halkasını açarız. Birinci nabatta molcadını doğru oluşumuz gerek. Çap kolumuz ise rul vazifasını bacarırdı. On kolumuz ise unçalik katta küçü talep etilmeydi. On kol küçü keremez. Keremez. Rıçak, levi rıçak. Şimdi ise kayısı joyunu molcalamakçımız. Ana şunu anıqlap oluşumuz lazım. Mo'ljalimiz esa xov anavi qamish tomonga yo'naltiramiz. Dastagimizning pastki qismini o'sha tomon mo'ljalga olamiz. O'ng qo'limiz esa doim tepada turishi kerak. Ровно. Ровно. Otishdan avval qarmog'imizni bir ko'zdan tekshirib olganimizdan keyin otishimiz mumkin. Sanashni boshlaymiz. Duga от ветра. И начнём считать. 1 2 3 4 5 6 Bu nimaga yaxshi? Agar mobodo qarmog'ingizning ipi uzilib ketadigan bo'lsa, taxminan o'sha 100 metrga otishingiz mumkin. Agar mana shu aynalayotgan paytda o'lchamini o'lchab beradi. Va shunga qarab yana otaverasiz. Komil aka, o'zlaridan bilib olamiz. Nechchi metrgacha otgan ekan va masofa qancha? Taxminan yetadilar. '98 o'ram bo'lgan bo'lsa, taxminan 80 metr atrofida bo'ladi. Получается, где-то у нас 80 с чем-то метр. 80 metr. Да. 80 metr. Juda ham yaxshi. Demak, aynatilgan Да, taxminan bilar ekan. Примерно можно посчитать, да, без проблем. Да. Hozir eslab qoldim, aynan ikkinchi g'altagidan bir xil uzoqqa borish uchun xalqachalar to'pa to'g'ri bo'lishi lozim. Bir xil uzun qilishadi. Ha, kim qanday o'rgangan bo'lsa, o'ziga qulay qilib ishlatishadi. Umuman qarmoq anjomlari yaxshi ishlashi uchun baliqchi ushbu jarayonni his qilmoq kerak. Qarmoqdagi og'irlikni boshqarishni bilish asosiy o'rinlardan biri desak ham bo'ladi. Yana boshqa usullari ham bormi? Ну, с разбега кидать. Yugurib kelib otishni hech kimga maslahat bermayman. Dala sharoitida mashq qiling. Qarmog'ingiz egilib Bugulmam qopdi. O't ko'pda. O't ko'proq. Mana aziz muxlislar, hozir Jamshid aka ko'z oldingizda aynan qarmog'iga nima ovlandi ekan yoki nima ilindi ekan hozir guvohiga aylanasiz, chunki bu yerda juda ham o't o'lanlar ko'p aynan kuz oyida.
otlar bekitib qo'ygan. Mana qara. Ana endi esa hozir mana bu joyimizda mana hozir bir qisqacha bir ma'lumot uchun ma'lumot bermoqchimiz. Ya'ni o'sha qarmoq anjomlarining o'sha jihozlarini to'g'ri ishlatish va qanday qilib ishlatish. Mana bu o'zingiz tushuntirib bersangiz, bu pokak aynan suv ostida deyshyapti. Nima uchun bu? To'g'ri, bu suv ostida to'xtatgich o'zi aslida. O'zi to'xtatgich deyiladi. Bu nimaga yordam beradi? Bu tepe ko'tarib turadi. O'tlarning orasiga kirib qolmaslikka yordam beradi.
Buyog'iga shu leskamizni davomi ilgay turadigan joyida tursa yaxshiroq. Bu aynan parel deymiz, yirtqich balig'lar bor-ku. Ular yerdan yeyishga o'rganmaganda, suvni tepasida yurgan ozuqani yeyishga mo'ljallangan. O'z ko'rib turibsiz, jo'xoriga ish bermadi, zog'ora balig'i ham, boshqasi ham. Chuvalchangga mana bitta-bitta urib turibdi, hali ushlaganimiz yo'q lekin. Natija yo'q, lekin kun sovuq, havo bulutli. Lekin biz umidimizni uzganimiz yo'q. Narigi qirg'oqda tasvirchimiz olgan bo'lsalar, sizning e'tiboringizga havola etamiz, chunki u yerda ham baliq ovlanibdi, lekin qandayligini bilmadik-ku, lekin qarmoqqa bir-bir uryapti. To'xtatish haqida to'xtadildik. Bu yerda to'xtatishimizning ranglari har xil. Nima uchun ranglari har xil deb savol berishingiz mumkin. Sariq to'xtatkichimiz, qizil to'xtatkichimiz va yashil to'xtatkichi nimaga kerakligini men bilib oldim. Aynan sarig'i esa aynan qumli joylarda, o'sha rangga mos holatlarda aynan mana shu to'xtatkichni qo'ygan ma'qulroq. Agar qizil qo'yadigan bo'lsangiz, baliq xurkishi mumkin, cho'chishi mumkin. Cho'chiydi. Cho'chib qolishi mumkin. Mana bu yashil esa aynan o'tli joylarga moslangan. Aynan shu rangni moslashtirib baliq ham qo'rqmaydi. Qizil balig'i esa aynan o'sha yirtqich baliqlarga yoki o'sha chuqur joylarga ko'rinib turish uchun aynan mana shu uzoqdan tez ko'ziga tashlanish uchun aynan baliq hamla qilar ekan. To'g'ri. Mana shu to'xtatkich joylarda ishlatsangiz ovingiz ham baravardan keladi. Men kichkinagina bir yana bir ma'lumotni beraman. Ba'zida o'sha charchagan paytingizda yoki katta yirik hajmdagi baliq ovlanib qoladigan bo'lsa yoki borgan joyingizda o'sha baliqlarni ko'rgan bo'lsangiz va yoki qarmog'ingizni uzib ketgan bo'lsa, iloji bo'lsa mana bu rezinadan foydalangansiz ma'qul. Bu juda ham o'ta mustahkam, uncha-munchaga uzilmaydi, chunki bu tortish hisobiga baliq holdan toyadi. Chilver ip va leskani bog'lab qo'ysangiz va bu amortizatsiya vazifasini bajarib beradi. Baliq tortgan sayin, ya'ni qarmog'ingizni ham sindirib ketmaydi va ipingizni ham uzib ketmaydi. Mana shu rezina juda aynan mana shu katta yirik hajmdagi baliqlarga ham mos. Xorime, assalomu alaykum.
qarmog'imizga balıq ilib beryapti, lekin mana qandaydir balıq. Zog'arami nima bu? Yoki zog'ara balığı. Az muxlislar mana ko'rtirganingiz. Chuvalchangga ovlanibdi. Katta sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Keyin haftagacha qayerda bo'lishingizni qat'iy nazar, tabiatimizni asrab avaylang. Bugun esa qirg'oq bo'yida bir nechta axlatlarni ko'rdik. Salafan, paket, umuman baklashkalar. Qayerda bo'lsangiz ham albatta tabiatni tozalashga harakat qiling va ana shunda sizni o'z quchog'ini ochib kutib oladi. To'g'rimi? To'g'ri. Asrash kerak, avaylash kerak. Juda ham yaxshi. Asrab avaylang va albatta bog'chalarimizga esa ovlari baroridan kelsin deb qolamiz. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar o'zingizni asrab avaylang. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.